Hammangizga assalomu alaykum. Sizlar ayni damda Hayrat O'z kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, videoyimiz mavzusidan anglab turganingizdek, bugungi videoyimiz O'zbekistondagi hakkerlar jamoasi, ya'ni Clown Security jamoasi haqida bo'ladi. Videoni boshlashdan oldin hakker so'ziga birikta ta'rif berib o'tsam. Hakker inglizchada buzuvchi ma'nosini bildiradi. Hakker so'zi 19. asrning boshlariga to'g'ri keladi. Hakkerlar o'zi kimlar? Hakkerlar ikki turga bo'linadi: yaxshi va yomon. Yomon hakkerlar o'zining hisobining harom pullarga evaziga to'ldirayotgan hakkerlar, ya'ni ular birovning shaxsiy ma'lumotlariga hujum qilib pul talab qiladi, banklarga hujum qiladi, har xil hisob raqamlardan pul yechib oladi. Mana shular yomon hakkerlar sirasiga kiradi. Lekin hakker so'zi buzg'unchi ma'nosini bildirsa ham, lekin dunyoda yaxshi hakkerlar ham bor. Ular insonlarga doimo yordam berib keladi va ularni hech kim va hech qayerdan qidirmaydi va ular odamlarning orasida yuradi. Ular doimo yaxshilikka xizmat qiluvchi hakkerlardir. Bugungi videoyimiz O'zbekiston hakkerlari jamoasi, ya'ni Clown Security jamoasi haqida bo'ladi. Clown Security jamoasi ham hech qanday banklardan pul yechib olmaydi va odamlarning shaxsiy ma'lumotlariga hujum qilib pul talab qilmaydi. Ular yaxshilik yo'lida xizmat qiluvchi hakkerlar, lekin ular O'zbekistondagi ba'zi bir saytlarga o'z hujumini uyushtirgan. Ana shunday hujum uyushtirgan saytlarni bugun Hayrat O'z kanali sizlarga ochib beradi. Qani marhamat, tomosha qilamiz. Hammamizning xabarimiz bor, O'zbekiston jahon chempionatiga chiqa olmadi. Clown Security jamoasi esa sport.uz saytiga kirib, ya'ni O'zbekistonning rasmiy sport.uz saytiga kirib, O'zbekiston jahon chempionatiga chiqa olmabdi. Ha, chiqa olmaydi deganda so'zlarini masxara qilib yozib ketgan va Mirjalol Qosimovning suratini ostiga avtogol zo'r chiqib degan so'zlarni ham qo'shib yozib ketgan. Ikkinchi hujum esa O'zbekistonning mtrk.uz saytiga bo'lgan. Bunda hakerlar hech qanday yozuv qoldirib ketishmagan. Shunchaki Clown Security logotipini saytning bosh ekraniga o'rnatib ketishgan xolos. Buning uchun esa Clown Security jamoasi jarima to'lashga majbur qilingan. Bunday qilishdan maqsadlari O'zbekistonda ham hakerlar jamoasi borligini odamlarga uqtirib qo'yish bo'lgan. Ular hech qanday ma'lumotlarni o'g'irlashmagan. Keyingi hujum net.uz saytiga bo'lgan. Ular sayt bosh ekranda shunday yozuvlarni qoldirishgan: bizni, onalarimizni sterilizatsiya qilmanglar so'zini yozib, pastiga o'zlarining logotipini qo'yib ketgan. Bunday qilishdan maqsad ham O'zbekistonda hakerlar jamoasini borligini odamlarga ko'rsatib qo'yish bo'lgan. Mana do'stlar, O'zbekistondagi hakerlar jamoasi haqida qo'limizdan kelgan barcha ma'lumotlarni sizlarga taqdim etdik. Lekin bir narsani unutmang. O'zbekiston hakerlari hech qachon yomonlikka xizmat qilishmaydi. Shunchaki ular saytlarga hujum qilib, o'zlarini borligini odamlarga ko'rsatib qo'yish bo'lgan. Do'stlar, hozirgi kunda ajoyib videolar ustida ishlayapman. Shu videolarni tomosha qilmoqchimisiz? Sizlardan iltimos, kanalimizga obuna bo'ling. Va mana shu ko'rib turgan videoingizga iltimos, bittagina laykingizni ayamaysiz degan umiddaman. Fikr va mulohazalaringizni kommentariyalarda yozib qoldiring. Bu video yoqqan bo'lsa, boshqa do'stlaringiz, yaqinlaringizga ham ulashishni unutmang.